Salom mening qadrli obunachilarim. Meni yana videomga xush kelibsizlar. Kanalimga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Video boshlanishidan oldin va do'stlaringga ham yuborib qo'yinglar va qo'ng'iroqchani bosib qo'yish ham esdan chiqmasin. Bu tekin. Va sizlarga mening yomon xabarim bor. Men Minecraft bo'yicha video olardim, sizlar bilasizlar. Lekin meni video запись im juda juda anaqaroq bo'lib qolibdi. O'shunga kontrda olyapti ekan. Kontrdan katta video qilaveramiz. Endi shortslar biramanlaymiz. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Biz unda boshladik o'yinni. Ok, boshlandi. Endi avtomatda olamiz. Va birozgina va biz boshladik. Ketdik do'stlar. Ikkinchi rejim qilib olamiz. Va bunday orqadan boramiz, что o'lib qolmasligi uchun. Ular chunki 26 ta, biz 7 ta. O'shuning uchun ehtiyotroq bo'lib o'ynaymiz. Mana bu yerda moblar ko'p ekan. Va biz ular o'ltirib tashlaymiz. Chunki spetsnazlar zo'r. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Tushunmovchilik bo'lganligi uchun uzr so'rayman. Men buni to'g'rilashga urinib ko'raman, что hal qilsam yana Minecraft olishda davom etamiz. Va прицелda otamiz. Что? Tushunmadim. O'ltirib qo'ydi. Mayli, boshqa do'stlarimizni ko'rib turamiz. Hozir moblarda to'g'ri. Do'stlar, mana hammasi to'g'ri bo'ldi endi. Endi o'yinni boshlasak ham bo'laveradi. Ular 11 ta, biz 10 ta. Endi bu hammasi to'g'ri bo'ldi. Endi biz o'yinni boshlaymiz va mana yerda ikkinchi rejim qilib turib, прицелda kutib turamiz. Sekin o'tirib olib yuramiz, to'q tegmasligi uchun, chunki kelganini eshityapman. Mana turishdi. So ikkitasi hal. Hozir uchinchisi ham hal. Endi hech kim yo'qmi? Прицелni o'chiramiz va do'stlarimiz bilan olg'a yuramiz. So yovuzlarga O'zbekistonda, ne, O'zbekistonda emas, kontrda joy yo'q. Shuning uchun yovuzlarga kontrda вообще joy yo'q, o'lib ketishadi ular. Spetsnazlarda qo'lida. Kanalga obuna bo'lib, like bosib qo'yinglar. Yana bir marta eslatyapman. Kim esidan chiqib qolsa, eslaringdan chiqmasin do'stlar, bu muhim. Biz shuncha harakat qilyapmiz sizlarga yaxshi video chiqarishga. Bizni maqsadimiz tezroq 100 ta bo'lish. Va o'yin tugadi, biz yutdik. Hammaga xayr do'stlar.